She'riyat ixlosmandlariga kaminamdan hurmatli Imom alayhissalom. Navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Mansabdor ortidan yurar paydarpay, xizmatin qilmoqqa turishadi shay, yaltoqlanadi xuddi laychaday, nag'malari ko'pdir laganbardorni, o'zin sipo tutar har qandayin dam, qilmagaydir aslo tavvozini kam, yalashga tayyordir tovonlarin ham, nag'malari ko'pdir laganbardorni, bitirib olguncha o'zining ishin, tiz cho'kar poyiga amaldor kishin, sehrlar, o'g'irlar aqlu hushin, nag'malari ko'pdir laganbardorni, sadoqat vafodan turadi yiroq, usti yaltiroq, ichi qaltiroq, niyati neligin bildirmas biroq, nag'malari ko'pdir laganbardorni, yo'qdir g'ururi foyda ko'rsa bas, so'king, uring, teping, chiqarmaydi sas, qulluq qilib turar boshin egib kas, nag'malari ko'pdir laganbardorni, uyalmas o'zidan junjikmas eti, qizarmaydi hatto yuzin bir cheti, qotib qolgandir bez bo'lib beti, nag'malari ko'pdir laganbardorni, tursa basdir unga o'l bo'l uzatib, qonida bormikan deysan kuzatib, Nurmuhammad ularni bo'lmas tuzatib, nag'malari ko'pdir laganbardorni. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.